Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan IT texnologiyalari haqida gaplashamiz. IT o'zi nima bu? Qo'lingizdagi telefoningiz. Hozir siz kirib turgan YouTube, ijtimoiy tarmoqlar hammasi IT texnologiyalari sifatida hisoblanadi. Bu IT deganda u bitta telefon internet emas, uni ko'lami juda ham keng. Masalan, media yo'nalishi alohida, televideniye, bu ham IT texnologiyalariga kiradi. Hozir IT texnologiyalari kirmagan soha deyarli qolmadi. Agar unaqa soha bo'lsa, u uzoqqa bormaydi. Kelajak IT bilim. Bu narsani katta-katta millionerlar ham isbotlab qo'ydi. Masalan, dunyodagi eng katta bozor Amazon, AliExpress, ular qayerdan unchalik katta millioner bo'lib ketdi? Hammasi IT. Shu onlayn bozor bo'lgani uchun ham ko'lami shunchalik keng, butun dunyoga tovarini sotadi. Yoki masalan Windows, yoki Google, iPhone, hammasi katta-katta gigantlar. Hammasi IT'ning orqasidan. Yo ko'rdingizmi bironta bitta oltin konini egasi yo neft konini egasi dunyodagi eng boy odamlar ichida misol birinchilikda olganini yaqin yillarda, yoki olmos konini egasi bo'lsin masalan, bunaqalar yo'q. Hammasi aqliy mehnat, o'sha dasturchilik IT g'oyalari bilan shuncha darajaga ko'tarildi. Xo'sh, bundan keyin nima bo'ladi? Hozir biz karantinda o'tiribmiz, u qachongacha cho'zilishi ham noma'lum. Balki yilni oxirigacha borishi mumkin. 2020 yilni oxirigacha cho'zilishi mumkin. Dunyo bo'yicha karantin, men faqat O'zbekistonda aytmayapman. Xo'sh, hozir nima imkoniyatlarimiz bor? Biz albatta o'rganishimiz shart. Lekin hammamiz o'rgana olamiz. Hech qanaqa bahona yo'q bu narsaga. Siz mana YouTube'ga kirib video ko'rib o'tiribsizmi? Demak, sizni qo'lingizdan keladi shu qaysidir yo'nalishni ushlashga. Va buni kelajagi bor. Bo'lajak millionerlar ham mana shu IT yo'nalishidan chiqadi. Qanaqa nimani o'rganishimiz mumkin hozir? Ayni vaqtda o'zbek tilida ham IT texnologiyalarida ko'p darsliklar, bepul darsliklar ham chiqdi. Masalan, siz nima qila olasiz? Qanaqa biznes qilish mumkin IT bilan? Mana hozir qo'lingizda qandaydir kasbingiz bor. Siz zo'r maliyer bo'lishingiz mumkin. O'sha kasbingizda ustasi bo'lsangiz, bemalol hozir o'sha mana shu videodan keyin ham hozir shunday bemalol bitta YouTube kanal ochib, o'sha telefoningiz bilan hamma ishingizni ko'rsatib, mana shu 6 oyga qolmasdan daromadga kirishingiz mumkin. Bu narsa isbotlanadi ham. Ko'pchilik shu ishni qilyapti. Yo, men gapirolmayman, yo, kamerani oldiga chiqolmayman desangiz, balki siz dizaynerlik qobiliyatingiz yaxshidir. Masalan, Photoshopda yaxshi ishlarsiz. Yo, o'rganing. Bepul darslari ko'p, YouTube'da qidirsangiz bor, o'zbekchada ruschani bilsangiz juda ham ko'p, ruscha, inglizchada. O'zbekchalarda ham chiqib ketdi hozir. Pulli darslar ham bor, bepullari ham bor. Yo 3D Max hozir ko'proq talab bor unga. Har bir shakllarda, rasmlarda 3D formatini qilish, masalan, uylarning arxitekturasi ham 3D Max dasturi orqali qilinadi.
İçki dizayn, taşkı dizaynını. Siz bu sohanı, ben şu karantin davranında bir olup, örgünü borçluyuz mümkün. Bu sohanı egezi bölgenizden ki, dünyanın kayısı burçak ile bulmayın, talep bor buna kadar. IT yönelişindeki sohaları gibi. Yok ki, umumen hiç kim bilen mülakat kımaysız siz. Fakat bir özünüzü ötürüş haklayız. Yok ki, buralardan çıkışıp git olmayan değişiz mümkün. Dasturçilik. En zor variant siz için. Dasturçilik tıllarını örgenasız. O zaman dünya boyunca aşağı hama teknolojiler arkasında albette dasturçiler yutadı. Turadı. İşte dasturlarda kodunu tıllarını örgenip yüzden durup benim alıp işte Amerika'ya işleşiz mümkün. Amerika'daki bir kampanyaya işe girişiz mümkün. Üyüge durup. Oylayız da bağırdı. İnternet iz böse böldü. Başka işin arası gerekmez. Notebook iz var. İnternet bilen işiz de kılıyoruz. Oylik iz normal oylik. Ular da kan evir gene mümkün mü oldu indigen böse. Hazır internet görüyorsunuz mu? Ege bantiz var demek. İnternet var mı yeterli şu. Eğer kimge kanaka soha kısık olsa yöne işte tayyör örgütken videolarını hapishanede de kaldırışı mümkün. Benim alıp kırıp, kıdırıp örgütmişiz mümkün. Hazır en trendi çıkardıken trendi çıkartken soha bu dasturçilik. Haklansız kim bilan kirishmaydigan faqat yolg'iz o'tirib chiqmoqchi bo'lsangiz ham yoki faqirlar bor ko'proq odamlar bilan muloqot qilishni xohlaydi. Ikkala sohada ham dasturchilikni o'rgansangiz hech qachon zarar qilmaysiz. Hozir bir dasturchilikda bitta tilni o'rganing. O'zingizni mukammal o'rgan bo'lganingizdan keyin ishonch hosil qilganingizdan keyin xohlagan davlatingizga Rossiya bo'ladimi, boshqa bir Qozog'iston bo'ladimi, Amerika bo'ladimi, farqi yo'q. Men shu sohani bilaman, men shu tilni bilaman, dasturchilikni bilaman deganingizda sizga kerak bo'lsa deb qo'ymaydi. Joyiga oladi o'zingizga. O'ziga faqatgina o'zingizni ishingizni mutaxassisi bo'lishingiz kerak, ustasi bo'lishingiz kerak. Ya o'sha dasturchilikni o'rganing. Agar yo zerikdim bu qiyin ekan, zerikarli ekan desangiz ham, bu faqatgina dasturchilikda faqat kod bilan kod berishdan iborat emas. Sayt yaratadimi yo biron rejene yaratadimi, dastur yaratadimi, uni ichki ko'rinishi bor. O'sha ichki tarafi, ichkimga ko'rinmaydigan dastur ichki tarafı var ve taşkı tarafı, odamların görünen dizaynı. Dizaynları kabul ediniz böyle, taşkı dizaynına kılışız mümkün. İç bölmeyen de iki tarafı da emkul olmayız, lakin siz odamlarla mülakat kılışkaya yok, kemandanı yurguzuşkaya, liderlik kabul ediniz bu. Bu işte dasturçularını bir cöyde tutula, bu işte bitti proyekti bacarıştı. Nazoratchi bo'lishingiz mumkin, lider bo'lishingiz mumkin. Yana eng oson yo'li ham bor bundan ham. Test qiladigan. Ya'ni tayyorlangan dasturlarni test qilib, o'sha xatolarni topib berish. Bu ham bir soha. Hech bo'lmaganda hech narsa qo'limdan kelmaydi. Hech narsa qilmayman deydigan odam ham qo'ldan keladigan ish bu. Yuzga yotib olib, noutbukni qo'yib hatosini qidirib o'tirasiz. Bundan oson ish bormi? Mana qanchadan qancha odamlar kimlarnidir kovlab xatolarini qidirib o'tiradi-ku paperga. Pul olasiz odamni emas, dasturlarda xatolarni topib berasiz. Xatosini topganingiz uchun pul beradi sizga. Zo'rku. Hozir karantin vaqtida
ishlash kerak, baribir ishlamasa bo'lmaydi. Hech bo'lmaganda o'sha sohalarni o'rgansak o'zimizga foydali. Buni qayerdan o'rganamiz? Yaxshi savol. Agar ruscha yo inglizchani biladigan bo'lsak, unaqasi umuman muammo yo'q. Juddayam ma'lumot. Agar o'zbekchada bo'lardi, o'zbekchada ham bor. Masalan, hozir men biladiganlarim bepul dars o'tadiganlar Akmal Qodirov deydigan bir 14 yillik tajribasi bor dasturchi Dev Qodirov degan YouTube kanali ham bor. O'shanda bepul darslarni qo'yib boradi. Afsanada qoldiraman deb kanalini. Va yana qanaqa? Yana davlat tomonidan tashkil etilgan 1 million dasturchi, adashmasam shunaqa edi nomi, loyihasi tuzilgan proyekti. O'shanda kirasiz, ikki bosqichga bo'linadi. Kirasiz, registratsiya qilasiz, agar o'rganmoqchi bo'lsangiz, dasturchilik nima o'rganmoqchisiz, qaysi tilda, uni topib tanlaysiz. Dasturni ichki tarafmi, tashqi tarafini o'rganasiz. Dizaynerlik sohasida qobiliyatingiz bormi yo faqat kod terishga qiziqasiz. Buni ham o'rganishingiz mumkin bepul darslar. Birinchi yo'nalishida 3 oy bo'lar ekan, 2 haftada qarachi tugaydi o'sha darsni. Har kun o'zini 1 soatdan vaqt ajratsangiz ham o'sha darsni o'rganishingizga 2 haftaga tugar ekan. Darsni tugaytasiz. Sizga bitta noutbuk va internet kerak bu narsa uchun. Noutbuk telefonda ham iloji bo'lsa kerak shu narsa o'rganish uchun. Uni o'rganasiz, savollarga javob test bo'ladi. O'sha dars oxirida, birinchi qismida savollarga javob berganingizdan keyin sizga kuzatuvchi sertifikati beriladi ekan. Buni olganingizdan keyin ikkinchi bosqichi bor. Bu o'sha siz o'rgangan sohani o'sha yo'nalishda dasturchilikda yana ham chuqurroq o'rgatadi. U 3 oy davom etadi. Uni o'tganingizdan keyin unga ham sertifikat beriladi. Boshlang'ich dasturchilikda o'rganasiz bepul. Bu narsa hamma joyda ham yo'q. Hozir bir imkoniyat bor, o'shandan foydalanishimiz kerak. Buni ham afsanaga qoldiraman manzilini. Agar tushunmaganlar bo'lsa, video qilib tushuntirishim mumkin. Qanday registratsiya qiladi, qanday dars boshlanadi. Xo'sh. Agar YouTube'ga qiziqaman deydigan bo'lsangiz, YouTube'da ochiqcha hozir normal pul topsa bo'ladi. O'zingizga harakat bo'lish kerak. Bitta telefon ham, telefon bilan ham ish qila olasiz. Kompyuter ham shart emas. Kompyuter bo'lsa, agar noutbuk bo'lsa, ko'p yaxshi. Agar bo'lmagan taqdirda ham internet bo'lsa bo'ldi, yetarli sizga. Faqat o'zingiz nima? O'zingizni kasbingiz bormi, qo'lingizda bir nimadir? U faqat YouTube'da birikta prikollarda yoki kliplarda qo'yib pul ishlayman desangiz adashasiz. Bu narsalar uzoqqa bormaydi. YouTube yildan yilga qoidalarini juda ham kuchaytirib boryapti. YouTube kimlarni qo'llab-quvvatlaydi? O'zini chiqaradigan, o'zi yuzma-yuz bo'ladigan, o'zi ijod qiladigan insonlarga ko'proq podeshka bo'layaptiki, o'sha videolarini, kontentlarini reklama qilib beryapti. Siz 3 oyda monetizatsiyaga chiqishingiz mumkin. 3 oyda daromadga kirishingiz mumkin. Faqat siz nima sohada ish yuritasiz? Nima kasbingiz bor qo'lingizda? Shunday saytlar bor, ko'rdim. Biz sayt deydigan bo'lsak, bozor. Xuddi OLX'ga o'xshagan. Saytga kirasiz, masalan, o'sha IT texnologiyalar bilan ishlaydiganlar uchun. Sizda qo'lingizda bor, siz Photoshop'ga yaxshi ishlaysiz. Yoki 3D Max programmasida yaxshi ishlashni bilasiz. Yo montajni zo'r bilasiz. Montaj qilishni.
kompyuter grafikasida yaxshi ishlarsiz balki. Yo, sizda bo'lishi mumkin. Qobiliyatingiz endi fotoapparatingiz bor, bir yaxshi fotoapparat. Ko'proq rasmga olishni o'zingizda hobby bo'lishi mumkin. Tabiatda rasmga olishingiz mumkin. O'shalarda bemalol pullash imkoniyatingiz bor. Masalan, bitta sayt bor ekan, ko'rdim. Siz agar rassom bo'ladigan, naqa rasm tushiradigan, fotoapparat bilan rasm tushiradigan ish bilan shug'ullanadigan bo'lsangiz, media sohasida bo'lsa, masalan, tabiatni tushirasiz rasmga, har xil ko'chadagi vaziyatlar chiqilib bir noodatiy rasmlar bo'ladi. O'ziga tortadigan, o'ziga jalb qiladigan, lekin sifatli bo'lishi kerak. O'sha rasmlarni joylab ham pul ishlashingiz mumkin. Saytga joylaysiz, o'zingizni nomingizdan registratsiya qilib va o'sha rasmingizga narx qo'yasiz. Kimgadir o'sha rasm yo'qsa, uni sotib oladi. Masalan, 1 dollar. Yoki 10 dollar bo'lishi mumkin rasm bittasi. Rasm necha marta sotib olinsa, sizga pul tushiradi hisobingizga. Uni nima qiladi deysiz mumkin sotib olib. Masalan, dizaynerlar. Zakaz olgan, endi bu O'zbekiston bo'yicha emas, bu saytlar hammasi inglizcha. Amerika bo'lishi mumkin, Angliyadan kiradi, Yevropa farqi yo'q. Dizayner o'zini bitta zakaz olgan, o'sha nimada dizayn qilib berish kerak, chiroyli. Nima qiladi? Google'da misol kartsi sifati yaxshi emas rasmlarni olmaydi albatta. Qimmat pulga zakaz oladi va o'shanaqa saytlardan необычный o'sha noodatiy bo'lgan o'sha o'ziga kerakli bo'lgan rasmni ko'radi, topadi va o'shani qo'yib, misol dizayn o'sha dizaynerlik ishiga zakazini bajaradi, o'sha rasmdan foydalanadi. Rasmdan foydalanganlik uchun sizga o'sha pul to'lab oladi. Bu misol sizdan 5 dollarga rasmingizni sotib olsa, zakazi 100 dollarlik zakaz bo'lishi mumkin. U ham ishini qiladi, siz ham ishingizni qilyapsiz. Ishqi bu sohada kelajagi bor. Kelajakda esa IT yo'nalishida umuman aloqa qilmasdan hech qanaqa IT-ga aloqasi bo'lmay rivojlanib ketadigan kompaniyalar bo'lmaydi. Yo, o'sha IT bilan birgalikda ketadi, yo, bankrot bo'ladi. Yo, yana bir soha bor, SMM. Bu ijtimoiy tarmoqlarda marketing olib borish. Buni hozir yoshlar hammamiz bilamiz. Oddiy mana bitta zavod ochildi, ishlab chiqaruvchi korxona yoki xizmat ko'rsatish ochildi. Masalan, SMM shik kerak ularga, yo, o'zingiz ochdingiz. O'sha narsani o'rganishingiz kerak SMM, nima? Siz televideniyega reklama berasiz, ko'chaga bannerlarga reklama qo'yishingiz mumkin. Lekin u yetarli emas. Eng effektivni ijtimoiy tarmoqlarga qo'yilgan reklama juda ham katta effekt beradi. Ayniqsa o'sha mahsulotingiz yoshlar uchun bo'lsa. Nimaga? Masalan, bitta firma ochildi, brend ochildi, o'shani brendni targ'ib qilish kerak odamlarga. Eng zo'r yo'li ijtimoiy tarmoqlarda SMM. SMM chiqdi vazifasi bu. Masalan, Facebook'da, Instagram'da, YouTube'da, Telegram messenger'larda o'zini botini yaratib, kanal qilib, hamma joyga o'sha ijtimoiy tarmoqlarda o'zini sahifalarini ochadi, reklamani qo'yadi. Buni effektivni tarafi nima? Masalan, Facebook, Instagram'da oladigan bo'lsak, reklama qilmoqchi bo'lsak, hozir hamma qo'lida telefon, televizorga qaramasa qaramaydi, lekin telefondan Instagramda, Facebookga kirib o'tiradi. Bu nimasi effekt? Televizorga reklama berganingizda, u reklamani hamma ko'radi.
Sol o'sha reklama sizni mahsulotingiz 20 yoshli va 30 yoshlilar o'rtasida. O'shalar o'sha 20 va 30 yosh oralig'idagi insonlar uchun kerakli mahsulot sizni mahsulotingiz. Faqat ularga kerak. Sizga 50 yosh yoki 12 yoshlilar ko'rishimma sizga effekt bermaydi, kerak emas. Ular sizga mijoz emas. Nima qilasiz? Facebook, Instagramga berasiz e'lonni. Nima bemalol kirasiz, e'lon berayotgan paytingiz yoshini tanlaysiz. Mahsulotingiz o'sha necha yoshlilar? Masalan, 20 yosh, 30 yosh. Shu oralig'idagi insonlarga ko'rsatilsin u reklama. Faqat o'shalar ko'radi. 50 yoshli inson yo 40 yoshlilar yo 20 dan past yoshli nima yoshlarga ko'rsatilmaydi narsa. Faqat o'sha mahsulot kimga atalgan? Kimga mo'ljallab chiqarilyapti mahsulot? O'shalarga ko'rsatiladi. Keyin yo faqat erkaklar uchunmi yo ayollar uchunmi? Buni ham bemalol belgilaysiz. Va bu effekti juda ham katta. Tajribadanim ko'rinyapti. Masalan, shuni o'rganing. SMM qayerdan o'rganaman deysiz mumkin. Hozir Najot ta'lim YouTube kanalda Najot ta'lim degan kanal ochilgan, o'sha o'quv markazi. O'sha yerda ham darslar bo'lyapti, pulliklari ham bor, bepul ham o'rgatgan joylari ham bor, pullik darslari ham bor, onlayn darslar hammasi. Agar kimgadir bu narsa qiziq bo'lsa, qaysi yo'nalish? Kommentariyaga o'zingizni fikringizni bildiring, o'sha haqida video chiqaraman ko'proq, o'sha atroflicha chuqurroq kirib o'sha sohaga ko'proq narsani ko'rsatishga harakat qilaman. Omon bo'ling.